249 yuz qism muhim eslatma birinchisi qovurilgan yog'li ovqatlar palov kabob jarkob kabi taomlar tanovvul qilgach ketidan ko'p miqdorda shirinlik yoki shirin choy qahva kakao ichish pishiriqlar yeyish hazm yo'llari uchun o'ta zarar bunda hazm muddati ancha uzayib ketadi chanqoq ortadi oshqozon ichak kasalliklariga yo'l ochiladi shuning uchun ovqatdan keyin ko'k choy ichgan ma'qul bunda hazm osonlashadi tashnalik tez bosiladi eng muhimi qon bosimi me'yorida bo'ladi ikkinchisi ovqatlarni bir biriga aralashtirib yeb bo'lmaydi masalan qatiqni g'o'r uzum suvi bilan barcha turdagi ovqatlardan keyin o'rik shaftoli yeb bo'lmaydi g'o'r uzum bilan baliqni sirka bilan sarimsoqni piyoz bilan sarimsoq piyozni ham aralashtirib yeb bo'lmaydi barcha meva turlaridan keyin sovuq suv ichish mumkin emas bundan tashqari asal bilan qovunni tovuq go'shti bilan baliqni sarimsoq ayron qatiqni ham aralashtirib yeb bo'lmaydi Ziyovuddin rahimning baxtli hayot sari kitobidan